Jazirama issiqda muzdek moxito va burgerlarni savatlarga to'ldirib, erbako'ki qaqa ketadi deb o'ylayapsizmi? Jarayonni kuzating, bilib olasiz. Oilamiz bilan maza qilib iste'mol qiladigan asl barakani halol go'sht va kolbasa mahsulotlarini to'g'rab oldim. Oldimizdagi do'konga har kuni yumshoqqina yangi bo'lichkalar keladi. Magazindan olib chiqdim va asl barakani har xil go'sht mahsulotlari bilan bo'lichkani ichini to'ldirib chiqdim. Endi ekranga yaqinroq keling. O'zimni avtoriskiy shunaqa zo'r mazali moxitomni tayyorlaymiz. Yumshoqqina bo'lib yaxshi pishgan malinadan 1 kilo idishga solamiz va ustidan 8 tagina limonni siqib suvini solamiz va qolganini to'g'rab solamiz. Miyata barglari, shakar va muzdekina spret quyamiz. Blenderda yaxshilab maydalab chiqamiz. Agar blenderingiz bo'lmasa, pyure ezadiganda ezib tashlasangiz ham bo'ladi. Idishlarga muz bo'laklarini solamiz va ustidan tayyor bo'lgan moxitoni solib to'ldirib chiqamiz va miyata barglari bilan chiroyli qilib bezatib chiqamiz. Miyata barglari yanada ta'm beradi. Bitta kartinkani moxitoga, ikkinchisini burgerga to'ldirib yo'l oldim. Mahallamizda juda ham katta qurilish bo'lyapti. Har xil viloyatlardan kelib, uylaridan uzoqda shu issiqda ishlayotgan ustalarni duosini oldim. Keyingi safar ustalarni nima bilan mehmon qilsam bo'ladi? Kommentariyada izohlaringizni kutaman.